Mamlakatimizda davlat va jamiyat boshqaruvida qonun ustuvorligini ta'minlashda hukumat va fuqarolik jamiyati tashkilotlari o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirishga alohida e'tibor qaratilgan. Oliy Majlis huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlari va mamlakatimizda e'lon qilingan loyihalarda viloyatimizdagi mavjud nodavlat notijorat tashkilotlari ham faol ishtirok etib, qo'llab-quvvatlangan loyihalari asosida ishlarni tashkil etishmoqda. Taskin Deno tumani xotin-qizlarini ijtimoiy-iqtisodiy huquqiy manfaatlarini himoya qilish axborot markazi nafaqat grant loyihalari yordamida, shuningdek, volontyorlik asosida ham og'ir hayotiy vaziyatga tushib qolgan xotin-qizlarga yordam ko'rsatmoqda. Shu bilan birga ijtimoiy loyihalar ustida ish olib borib, ajratilgan grant mablag'lari ayollarning bandligi va ularga kasb o'rgatishga sarflanyapti. Bugungi kunda ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalar xotin-qizlarini tikuvchilikka o'rgatish bo'yicha Fayzli mahallasida bepul o'quv-tikuv kursi, Deno tadbirkorlik va pedagogika instituti bilan hamkorlikda kam ta'minlangan oilalar qizlari, ayollar daftarda turgan xotin-qizlar, institutning talabalar turar joyida yashaydigan qizlarni turli shirinliklar tayyorlashga o'qitish o'quv kursi yo'lga qo'yilgan. Amalga oshirilayotgan bu kabi ezgu ishlar yurtimizda aholi bandligiga, oilalardagi kelishmovchiliklarning birmuncha bartaraf etilishiga, davlat va nodavlat tashkilotlarining bir maqsad sari intilishiga xizmat qiladi. Taskin Deno tumani xotin-qizlarini ijtimoiy-iqtisodiy huquqiy manfaatlarini himoya qilish markazi xalq deputatlari Surxondaryo viloyat kengashi huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondining moliyaviy ko'magi asosida kasanachilik, bandlik va oila byudjeti daromadlarini oshirishning qo'shimcha manbai mavzusidagi loyihasi Deno tumani Fayzli mahallasida kasanachilik bo'yicha milliy hunarmandchiligimiz bo'lgan quroq va kashtachilik bepul o'quv kursi haqida oldin ham ma'lum qilingandi. Ushbu loyiha doirasida 19 nafar xotin-qizlar kasanachilik, quroq va kashtachilik bo'yicha bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishdi. Men Haqberdi va Lola ayollar daftariga turardim. Taskin markazi bilan bog'lanib, ishsizlar nimasida ro'yxatdan o'tib, hunarmandchilikka, hunar o'rganishga kirishdim. Hunar o'rganib, o'zimda bo'lgan hunarni o'zim tikuvchilik bilan shug'ullanganim sababli tikish ko'proq qiziqtirdi meni. Quroqchilik, popopchilik yo'nalishini tanlab, ustozlik qilib hozirgi kunda qizlarga, xotin-qizlarga quroq, kashta, popopdan hunar o'rgatib kelyapman. Hozirgi kunda ishlarimiz juda ham yaxshi, o'quvchilarimiz soni ko'payapti. Taskin markazi qo'llab-quvvatlab turibdi. Xudo xohlasa, ishsizlar sonini qisqartirib, ishlab chiqarish texlarini ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Milliy hunarmandchiligimizni yo'qolib ketmasligi uchun, milliy hunarmandchiligimizni saqlab qolish maqsadida yoshlarni o'sha hunarlarimizni saqlab qolishga o'rgatyapman. Joriy yilning 31-oktyabrda mazkur kursda o'qigan qizlarga Taskin Deno tumani xotin-qizlarini ijtimoiy-iqtisodiy huquqiy manfaatlarini himoya qilish markazining milliy hunarmandchilik bo'yicha o'qiganligi to'g'risida sertifikatlar topshirildi hamda Fayzli mahalla hokim yordamchisi o'quv kursi ishtirokchilariga kasanachilik nizomi to'g'risida ma'lumotlar berdi. Ma'lumot uchun ushbu nizom O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yirik sanoat korxonalari bilan kasanachilikni rivojlantirish asosidagi ishlab chiqarish va xizmatlar o'rtasida kooperatsiyani kengaytirishni rag'batlantirish chora-tadbirlari to'g'risida 2006 yil 5-yanvardagi farmoniga muvofiq ishlab chiqilgan.